Misoliy maktabgacha ta'lim tashkilotida bitiruvchi guruh tarbiyalanuvchilari uchun xayr-bog'cham xayrlashuv tadbiri tashkil etildi. Tadbirda ota-onalar, tarbiyachilar hamda ta'lim muassasasi jamoasi ishtirok etdi. Bayram dasturi davomida tarbiyalanuvchilar she'rlar aytib, kuy-qo'shiqlar ijro etdilar hamda turli sahna ko'rinishlari orqali o'z qobiliyatlarini namoyon etdilar. Ularning chiqishlari yig'ilganlarda iliq taassurot qoldirdi. Tadbir davomida bolalarning bog'chada olgan dastlabki bilim va ko'nikmalari, erishgan yutuqlari hamda esda qolarli lahzalari yodga olindi. So'zga chiqqanlar bitiruvchi guruh a'zolariga kelgusida o'qishlarida muvaffaqiyatlar tilab, ularning maktab hayotiga tayyor holda qadam qo'yayotganini ta'kidladilar. Shuningdek, ota-onalar farzandlariga ta'lim-tarbiya berishda munosib hissa qo'shgan tarbiyachilarga o'z minnatdorliklarini bildirdilar. Ular pedagoglarning mas'uliyati, e'tibor va mehnatini alohida e'tirof etdilar. Mazkur xayrlashuv tadbiri bitiruvchi tarbiyalanuvchilar uchun unutilmas voqealarga aylandi. Endilikda ular yangi bilimlar maskani maktab sari dadil qadam qo'yib, o'z oldilariga qo'ygan maqsadlar tomon intilmoqdalar.